Assalamu alaikum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizdan tabrik ham o'rin egallagan. Bugun iste'dodli xonandalarimizdan biri Lola Ahmedovaning tavallud topgan kuni. Lola Ahmedova 1983 yil 2-iyulda Surxondaryo viloyatining Denov tumanida san'atkorlar oilasida tavallud topdi. Maktab tadbirlarida qo'shiq kuylab yurgan Lola maktabni bitirib madaniyat kollejini, so'ng O'zbekiston davlat konservatoriyasini tamomladi. 100 dan ortiq qo'shiqlarni ijro etgan Lola 4 ta albomini ham o'z muxlislariga havola eta oldi. Bular Yolg'izginam, Devona, Begim biznikidir dunyolar. 2004 yilda bo'lib o'tgan Aziz ona yurtim navolari ko'rik tanlovida 1 o'rinni egalladi. 2006 yil esa Nihol mukofoti sovrindori bo'lgan Lola 2010 yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'ldi. Qo'shiq kuylash bilangina cheklanib qolmagan Lola Ahmedova 2004 yilda rejissor Ahad Farmonovning Muhabbat inson filmida bosh rolni Rano obrazini yaratdi. Lola Ahmedovaning onasi jurnalist, singlisi xonanda Shahlo Ahmedovadir. Kanalimiz nomidan Lola Ahmedovani tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.